بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Bugungi sizlar bilan qilmoqchi bo'layotgan suhbatimiz ajoyib bir suhbat bo'ladi inshaalloh. Uning nomi Allohning rahmatidan noumid bo'lmang deya nomlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Ey jonlariga jabr qiluvchi bandalarim, Allohning rahmatidan hech qachon noumid bo'lmang. Albatta Alloh gunohlarni kechiruvchi zotdir, barcha gunohlar. Albatta, uning o'zigina o'ta mag'firatli va o'ta rahmli zotdir" deb Alloh taolo marhamat qiladi Qur'oni Karimda. Allohning rahmatidan hech qachon noumid bo'lmaylik. Allohning rahmati keng. Boshqa bir oyatida Alloh taolo aytadiki: "Mening rahmatim barcha narsani qamrab oladi" deydi Alloh taolo. Sizlarga bugun hikoya qilib bermoqchi bo'layotgan voqeamiz ajoyib bir voqea. Buni Imom Muslim o'zlarining sahihlarida keltiradiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu ta'ala anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam quyidagicha dedilar: Sizlardan avval yashab o'tgan qavmlarning ichida bir kishi bor edi. U 99 insonni o'ldirgan edi. Alloh taolo uning qalbiga iymon nurini, tavba nurini Alloh taolo solib qo'ydi va u Allohning tavbasiga shoshilishligi uchun yerlik aholidan "Menga eng olim kishini ko'rsatinglar" dedi. Va yerlik aholilar unga ana o'sha joydagi eng olim kishini manzilini ko'rsatdi, dalolat qildi. Haligi inson olimni huzuriga bordi. Olimga borib, "Men tavba qilmoqchiman. Alloh meni gunohimni kechiramdi" dedi. U olim aytdiki: "Sen juda katta gunoh qilibsan, Alloh seni gunohingni kechirmaydi" dedi. Haligi yana johil kishi 99 insonni vafot qildirgandan so'ng 100-chi inson "Sen bo'lsang, bo'lsan" deb u kishini ham o'ldiradi. Yana yerlik aholiga borib, "Menga eng olim kishini ko'rsatinglar" dedi. Haligi kishiga yerlik aholi yana bir inson, olim insonni ko'rsatishadi. Qattiq jinoyatni sodir qilgan kishi haligi olim insonni oldiga boradi. Borib, olimga o'zini tavba qilmoqchi ekanligini, "Alloh uni gunohini kechiradimi?" deya savol beradi. Olim kishi aytadiki: "Alloh taolo karami keng zotdir. Alloh taolo sening gunohingni kechiradi. Inshaalloh. Faqat sen falon yurtga borgin, ana o'sha yurtda yashagin" dedi. Kishi yo'lda ketar ekan, Alloh taolo uning jonini oldi. Hali manziliga yetib bormagan edi. Yo'lni yarmiga yetgan edi. Alloh taolo jonini oldi. Azob va rahmat farishtalari nozil bo'ldi. O'zaro tortishdi: "Bu bizniki." Azob farishtalari aytardi: "Bu dunyoda hech qachon yaxshilik qilmagan, faqat yomonlik qilgan, umri yomonlik bilan o'tgan. Bu bizniki" dedi. Rahmat farishtalari esa: "Bu tavba uchun yo'lga chiqqandi, bu bizniki" deydi. Alloh taolo farishtalarning o'rtasida odam suratida bir farishtani nozil qiladi. U farishta, odam suratidagi farishta ikki azob va rahmat farishtalarining o'rtasida hakam bo'ladi. Hakamlik qilar ekan odam suratidagi farishta aytadiki: "Ikkala tomonning ham masofasini o'lchaymiz. Kishi o'zini yurtidan chiqqan masofasidan to vafot qilgan joygacha bo'lgan masofani o'lchashadi va vafot qilgan joydan to borishi kerak bo'lgan joyni masofasini o'lchashadi. Qaysi masofa yaqinroq bo'lsa, bu inson ana o'sha farishtalarniki" deydi. Allohning inoyati, rahmati sababli kishi bormoqchi bo'layotgan masofasi yaqinroq chiqadi va Alloh taolo uni rahmat farishtalariga beradi deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana o'sha hadisni aytadilar: "Allohning rahmati keng. Allohning rahmatiga shoshish kerak. Allohning oyatlariga nazar soladigan bo'lsak, Alloh taolo
bir gunohni azobini keltirib o'tib, ortidan keltiradiki, Alloh gunohlarni kechiruvchi zotdir. Tavbalarni qabul qiluvchi zotdir deya Alloh taolo aytadi. Bu siz bilan bizga tasalli. Alloh taolo gunohlarni kechiruvchi ekanligiga. Faqatgina chin qalbdan Alloh buyurgandek ixlos bilan tavba qilishlik, Allohning rahmatidan noumid bo'lmasdan, Allohning rahmatidan umid qilishlik bilan Allohning rahmatiga erisharkanmiz. Allohning rahmati kengdir. Kim Allohning rahmatidan noumid bo'lsa, u shayton yo'liga kiribdi. Kim Allohning rahmatidan to vafotigacha noumid bo'lmasa, inshaalloh Alloh taolo uni gunohini kechiradi. Alloh taolo barchalarimizni o'zining rahmatiga musharraf bo'lgan zotlardan qilsin.